Assalomu alaykum. Mana biz hozir kana tushgan limonlarni kesish haqida bir ma'lumot berib o'tamiz. Hormang Lutfulla aka. Assalomu alaykum. Mana shu Lutfulla akamizni limon shakl bo'yicha, shakl berish bo'yicha stajlari 16 yilga yetibdi. Shunaqami Lutfulla aka? Mana biz aytib o'taylik. Endi uzr so'rayman. Ekranda qanaqa ko'rinadi? Kana bosgan limonlar mana. Kana bosgan limonlar shunaqa bo'ladi. Bir yog'i ko'k, bir yog'i sariq, keyin mana belgilari mana. Kana bosish belgilari haqida ham aytib o'tamiz. Buralib qoladi. Keyin qanaydir o'sishdan to'xtaganday bo'lib qoladi. Keyin mana bunday mana yuqori qismi bargini to'kadi-da. Endi sodda qilib dehqon tilida aytadigan bo'lsak, bargini to'kib toza-toza bo'lib qoladi. Endi bu limonlarga qanday shakl beramiz? Hormang Baxtiyor aka yarashib. Bor beling, assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Ustozlarimizdan biri. Endi bu ham hunarda, mana necha yildan beri limon kesallar, pensiyaga, nafaqaga chiqsalar ham, lekin hunarni qo'ymaylar, chunki qazon shuni ketidan qaynab turibdi, to'g'risi. Mana bu kishi bozori Jo'raboy aka. Hormang Jo'ra aka, assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Mana limonni tag qismlarini ochadilar, mana o'zi ko'rsatib beradilar. Bemalol akajon, mana. Demak, o'sha yerda bir katta navda mana yosh o'tgandan keyin yoshlikka qo'yilgan pastaki navdani olib tashladilar. Mana navdani menga bering, bir ko'rsatib qo'yaylik muxlislarga. Mana navdamiz mana 3-4 yillik bo'lib qolganda, lekin bu navdadan umid yo'q mana. Hosili yerga tegadigan darajada mana bular egilib qolgan. Bu navdalarni olishimiz kerak. Mana hozir qanday qilib daraxtni ochishni mana ustoz ko'rsatib beradilar bozori. Asosan shu yerga tekkan qismlari ana to'liq aralab tashlanadi. To'g'risini aytish kerak, bizda dehqon sifatida bu yerga tegib turgan qismidan umid qilmaymiz. Chunki yerga tegib turgan qismini birinchidan mevasi churiydi. O'sha yerga tekkan mevani saqlamaga bo'lmaydi. Ikkinchidan mana shu kana mana yana ko'rsatib o'tamiz. Kana tushgan joylarni, kana kasalliklari, o'sha o'rgimchak kana yerga tekkan novdalarga ko'proq uchraydi. Mana to'liq kana tushganini qayerdan bilamiz deyishi mumkin. O'sha uchun ko'pchilik dehqonlarga men erinmay ko'rsatib turibman. Chunki ko'pchilik o'sha lavhalardan rahmat eshitamiz. Aka baraka toping deb o'zlari telefon qilib qo'yishadi. Mana bu qoralar esa dimlangandan dalolatdir. Shuni aytib o'tamizki, mana endi bu qaysi holatda kesiladi? Mana hozir yana yarashib Baxtiyor akaga qaytamiz. Mana shakl berib keladilar. Demak, kasal daraxtlar mana shunday hollatib kesiladi. Nima uchun hollatib kesiladi? Ikkita sababi bor. Birinchisi, kasal kuchaygan novdalar to'liq olib tashlanadi. Ikkinchisi, kana tushgan daraxtga ko'p novda qo'yib bo'lmaydi, chunki u shunaqasiga ham o'zi hosildan qoladi. Yana aytib o'tamiz, mana kimning hosili kam bo'ladigan bo'lsa, shu qishdagi sovuqqa osiladi. Yo'q, aslida qishdagi sovuq emas. Mana shu teplitsalar +3 gradus bilan chiqqanligiga kafolat bor. Chunki atableniya qismi ishlab turibdi, lekin mana qaranglar, ikkita muammo birdan kelgan. Mana birinchisi, o'rgimchakkani in qo'yib tashagan bo'lsa, endi uzr so'rayman, yaxshi ko'rinmasa. Ikkinchi muammo esa shamollatilmagan va qora mog'or bosgan. Mana qaniydi lupa bo'lsa, buni lupada ko'rsatib bersak. Xullas mana bu o'sha kana bosgani bo'lsa, ikkinchisi dimlash natijasida qora mog'or bosganda, qora mog'or bosgan xullas issiqxonani eng bitta toza yo'li yana o'sha aytib o'tganimdek forchkalarni ochib qo'yish kerak bo'ladi. Mana yon forchkalar ochilgan, lekin biroz kech ochilgan. Sababi o'sha dimlanib bo'lgandan keyin. Shu uchun iltimos, agar temperatura shu +5, +6 bo'ladigan bo'lsa, yon forchkalar, ton forchkalarni ochib qo'yinglar. Ikkita yutuqqa erishasizlar. Birinchi yutug'imiz erishadigan yutug'imiz. Ekinni mana shu mog'or va boshqa kasallarning rivojlanmasligini oldini oladigan bo'lsak, ikkinchi yutug'imiz bo'lsa, o'sha hosilimiz bir hafta, 10 kun bo'lsa ham sal kechikkanday bo'ladi-da. Nima deydi? Dehqon tili bilan aytganda pishib gullaydi. Ya'ni masalan, deylik 20-martga gullaydigan narsa misol
17-martda gullaydigan narsa 20, misol 20-martda gullaydigan narsa bor, misol aprel 1da gullashi mumkin yoki 10-martda gullaydigan 15-martda gullashi mumkin. Xullas pishib o'sha yetilib, obi-tobida deydi-yu dehqon tili bilan. Obi-tobida gullasa, o'sha meva ushlab qolishiga kafolat ham yaxshiroq bo'ladi. Mana. Qayerdan bilamiz mevalarni? Mana hozirdan boshlagan. Shuning uchun aytib o'tamiz yana. Mana shu muammolar haqida to'xtalib o'tdik. Kimga savollar bo'lsa, telefon qilinglar. O'sha mavzularda qo'limizdan kelgancha imkon boricha bildirib o'tamiz. Chunki hozir guruhni o'qib turibmiz, juda ham ko'p savollar bor. Telefonlarimiz 93lik 476 4020 Peshku limonchilik maktabi rahbari Nusrat Saidov. Bormang bozor.